Assalomu alaykum hammaga. Mana 18 metrli tarozimizni ham qo'yib bo'ldik. Tak, 3 metr eni, uzunasiga 18 metr. 120 tonna. Shalanda, qo'sh pritsep, fura hammasi sig'adi. 5 yil garantiyasi bor. Mahsulotlarimiz listdan, plitka qo'ymaymiz, listdan. Do'q tavr ishlatamiz. Shveller ishlatmaymiz. Ichlari polni to'qiladi.